Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi darsimizda kubik rubikni eng oson usulda men sizga mana shunaqa xuddi shu holatdan ko'rib turibsiz. Chiroyli holatda yig'ishni o'rgataman. Bu yig'ish juda oson bu narsani. Rostini aytganda men o'zim 3 soatda o'rgandim. Bitta rolik bor ekan YouTube'da sal to'g'risi o'rganishga boshda qiynaldim. Chunki formulalar juda ko'p ekan, bir 7 tami 8 ta. Xullas formula juda ko'p. Qiynaldim. 3 soatda yig'ishni o'rgandimda o'zim yangi shunga formula o'ylab topdim. Formula o'ylab topdimda hamda logistik jihatdan fikrlab, o'ylab yig'ish jarayonini o'zim kashf qildim. Men shuni sizga o'rgatmoqchiman. Juda oson usulda o'rgataman. Buning uchun 10 ga yaqin formula bilishingiz shart emas. Bir nechta formulani bilsangiz, mana shu holatda 100% tera olasiz. Buni bir nechta darslarga bo'lamiz darsimizni. Soddaroq bo'lishi uchun hamda qiyinchilik bo'lmasligi maqsadida osonroq usulda oson o'rgataman. Xo'p, boshladik, mana qarang. Birinchi navbatda kubik rubikni aralashtirib tashlaymiz. Xohlagan holatda farqi yo'q. Aralashtirib tashlaymiz, xohlaganingizdek qilib. Qanaqa narsasiz ekan? Ko'rgan bo'lsangiz. Xolas mana. Istagan holatda mana aralashtirib tashladik. Endi bugun birinchi bosqichni o'rganamiz. Chunki bosqichlar bilan o'rgansangiz juda yaxshi va mukammal tera olasiz. Demak, birinchi bosqich. Birinchi bosqichda nima qilamiz, qarang. Mana kubik rubikni sariq rangini topasiz mana. Mayish taraf nima bo'lish kerak, deb turaymanlar. Mayish taraf sariq bo'lish kerak, tushunarlimi? Mana birinchi navbatda quyidagi sariq rangni topib olasiz hamda kubik rubik quyidagi holatga kelish kerak. Quyidagi holatga keltirib olamiz mana. Quyidagi mana sariq topkezdan keyin, hozir mana sizga ko'rsatib beray. Mana sariq rangni topdik-ku. Kubik rubikni xuddi shu holatga terib olamiz mana. Sariqni to'rtta tomoni oq bo'lishi kerak. Ko'ryapsizmi? Mana bu taraf oq emas, bu taraf ham oq emas. Bu yoq, bu yoq emas. Aynan mana shu to'rtta tomoni oq bo'lishi kerak. O'ni, chapi, tepasi va pasi. Shu to'rtta tomonini hozir birinchi darsimizda oq qilishni o'rganamiz. Keyin buni juda tez o'zimiz ana fikrlab teraveramiz. Bunga hozir oq qilishni formula shart emas. Shunchaki fikrlash qobiliyatini rivojlantirsak bo'ldi, xolos. Deb tushunarlimi? Mana shu to'rtta tarafni hozir oq qilamiz. Keyin buni aralashtirib tashlaymiz. Aralashtirib tashlaymiz. Hozir birgalikda endi birinchi qilgan ishimiz sariq topamiz. Mana sariq. Endilikda hozir mana aralashtiruvni yaxshilab. Mana sariq rangni topdik. Endi qanday qilib oq qilamiz, qarang. Birinchi bo'lib o'n tarafni aylantirib ko'rasiz. Mana bu taraf oq bo'lmadi, hech nima chiqmadi. Endi bu tarafda hozir o'n tarafni aylantirdik, to'g'ri? Endi hamma tomonni aylantirib ko'ra, bu tarafni aylantirib ko'rasiz. Bitta hech nima chiqmadi, to'g'ri? Endi bu tarafni aylantirib ko'rasiz. Mana bitta chiqdi. Endi bu tarafdan aylantirib ko'rasiz. Bitta dona chiqdi, to'g'rimi? Sizda shu chiqmasligi mumkin. Mana bitta chiqdi misol uchun. Endi qarang. Endi kubikni de bu tarafga aylantiramiz. Mana shu oqlab qilishimiz kerak-ku, shuni qidiramiz endi. Qara, bunday, bunday turgan bo'lsa, bunday tepaga qilamiz-da, bunday bu tarafdan aylantirib ko'ramiz. O'rtada oq bormi? O'rtada oq yo'q mana. Ya'ni mana yerda oq bo'lishi kerak o'rtada. Shuni qidiryapmiz. Chali? Bitta yo'q. Endi bunday qilib ko'ramiz. Qaytib aytib ko'raychi. Bitta ham oq yo'q ekan. Bunday qilib ko'rsaychi. Bitta ham oq yo'q. Bu holat xolos oq yo'q. Endi nima qilamiz, qarang. Oqlar e'tibor bersangiz pastda ham bo'lishi mumkin mana. Mana shu holat bittasini qildik-ku. Endi pastga qaraysiz mana. Pastda turibdi, ko'ryapsizmi? Qarang, juda oson ko'tarib qo'yaman, qarang. Mana o'zi sariq bu yoqda turibdi, mana o'rtada turibdi. Sariqni tikkasi kubik chappa qilsa mana pastda turibdi, ko'ryapsizmi? Mana. Shunday tepaga ko'tarsa mana oq bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Xolagiz aylantirib tashlaysiz, mana pastda bo'lsa sekin chiqarib qo'y. Bu mana yerda pastda bor ekan, qarang mana. Ko'ryapsizmi mana? Kubik bunday turibdi. Eng pastida mana turibdi mana. Buni qanday chiqaramiz? Buni ham bunday aylantirib qo'ysa chiqar ekan o'zi. Aylantirib tashlaganimiz kelib qopdi, qarang. Yana pastda bormi? Pastda yo'q. Endi mana maytda bor ekan, mana. Xolagiz o'rtadagi oqlar qidirasizda mana. Buni qanday chiqarsak bo'ladi, qarang. Buni bunday beqa burasak, manaqa keldi, qarang mana. Mana manaqa kelib qoldi. Xo'p, buni qanday chiqarsak bo'ladi? Pasta turibdi. Qanday edi? Mana maytda turibdi. Buning uchun keling, buni bunday aylantirib ko'ramiz. Qarang, juda oson. Mana tepaga qo'ya olasiz shuni. Mana bu yoqqa bunday buraysiz. Mana bunday tepaga chiqarasiz, mana bunday orqaga qaytasiz qayta. Ijoyi qaytarib qo'yasiz. Ko'rasizmi mana? To'rtta tomon oq bo'ldi. Ko'rasizmi? Nima qilib bo'lsa, mana to'rtta tomonda oq qilish kerak. Mana to'rtta taraf oq bo'lishi kerak. Agar qo'shimcha bo'lib, bunday bu taraf ham qo'shilib qolsa hech nima qilmaydi. Mana bu taraf ham yoki maytda bittasi, mana hozir ko'rsataman uni. Mana. Qayerga qoldi?
Oz. Mana. Mana bunda o'qib qolsa ham ishtima qilmaydi. Asosiysi mana shu bu. To'rtta asoq bo'lish kerak. Mana o'qib bo'ldi, aralashtirib tashlayman. Mana xohlagan boshqa joyga metodga o'qib ko'ramiz, qarang. Xolos faqat mana shuni o'qishni o'rganamiz bugungi darsimizda. Shuni o'qib olsak bo'ldi. Qolgan tez ketadi. Ko'ryapsizmi, forma ishlatganim yo'q, shunchaki fikrlab ishlayapman mana. Xo'p, mana qarang mana. Yana boyagindek, o'n tarafni tez aylantirib ko'ramiz, bitta chiqdi. Bu tarafni aylantirib ko'ramiz, yo'q. Endi bu tarafni aylantirib ko'ramiz, bu yoqda ham yo'q. Endi bu tarafni aylantirib, bu yoqda ham yo'q. Endi past qidiramiz. Pastda bormi, pastda yo'q. Endi o'n taraflarni mintaqasiga aylantiramiz. Mana, o'rta turibdi, ko'ryapsizmi? O'zimda yaxshi tepa chiqargan. Ko'rdingizmi, ikkita taraf bo'ldi. Yana bunday bir tarafga yursak, mana, mayda turibdi. Buni qanday tepaga chiqarsak bo'ladi, qarang. Buni bunday chiqsak chiqmaydi, to'g'rimi? Bunday qilsak bunday qilamiz, qarang mana. Bunday qilsak chiqadi, ko'rdingizmi? Mana. Aldab-aldab chiqarish kerak-da, xullas. Xullas o'rtadagi qidirasan, oqdi, mana, mana turibdi. Shuni tepaga chiqaramiz, qarang. Bunday qilsak chiqa. Ko'rdingizmi? Juda oson bu, mana. To'rtta tomon oq bo'ldi mana. Bitta bu mayli, ishtima qilmaydi, oshiqchasi. Mana. Oshiqcha bo'lsa bu asosiy to'rt tomonda oqisiz bo'ldi. Yana buzib tashlayman, qarang. Faqat shuni oq qilishni o'rganamiz bugungi darsda. Juda oson. Hop, aralashdim. Xullasmiday, bunaqasidan, bunaqasidan. Har xil tomondan aralashtirasiz-da. Yana shu sariq topamiz, har doimgidek. O'rta sariq bo'lishi kerak, sariq bu sariq emas, mana sariq. Mana. Ey, oq bo'qibdi o'zi. Mana to'g'ri. Mana boshladik. Endi nima qilamiz? Oq qilamiz. O'n tarafdan aylantirib ko'ramiz. Yo'q. Endi bu tarafdan aylantirib ko'ramiz. Bu tarafda ham yo'q. Endi bu tarafdan aylantirib ko'ramiz. Bu tarafda ham yo'q. Endi bu tarafdan aylantirib. Bu taraf hech qayerda chiqmadi, qarang, qanday omadli. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Endi mana bu tarafdan qidiramiz. Demak, mana bitta turibdi, bu turib tursin, tepadan keyin gapiramiz. Hop. Mana maytda bor ekan. Ko'rdingizmi? Mana mana shuni tepa chiqarishimiz kerak, maytda turgan narsa. Buni qanday chiqarsak bo'ladi? Bunday qilsak chiqmaydi mana. Chiqmayapti. Xo'p. Mana mana shu oqni tepaga chiqarishimiz kerak, qarang. Bunday ishlaymiz. Bunday bitta suramizda, bunday qilib, bunday qilsak bo'ladi, ko'ryapsizmi mana? Asosiysan oq bo'ldi. Nima qilib bo'lsa ham chiqarish kerakda. Keling, yana oq qidiramiz. Mana oq. O'zimda yaxshisi chiqadi. Ko'rdingizmi, o'sib kelib qoldi o'z. Xo'p, yana bunday yurib, mashina qidirib yurasiz mana. Yana bitta oq mana. 3 ta bo'ldi. Mana ham to'q. 4 ta bo'ldi. Ko'rdingizmi? Juda oson buni terish. Bittasi problema bo'lishi mumkin, qolganlari juda oson ketadi. Mana yana 4 ta tomonda nima qilib oldik? Oq qilib oldik. Mana ular endi plus yaxshi bo'ldi bir tarafdan mana olib qo'yamiz. Siz mashina o'qing, 4 ta tomonda asosiy chalg'iming, chalg'imasligi uchun olib tashlang. Olib tashlash shart emas o'zi mana. Ko'rdingizmi mana? Oq bo'ldi. Keyin yana buzib tashlab yana qilib ko'ramiz. Endi buni qanday bo'lsa ekan? Bunday qilib qo'yaylik. Xo'p. Buni bunday buzamiz. Ana. Xo'p. Keling, yana aylantirib ko'ramiz. Oq chiqarmak. Mana bitta oq chiqdi. Yana bu tarafga aylantiramiz. Oq chiqmadi. Endi bu tarafga aylantiramiz. Oq yo'q. Bu tarafda ham oq yo'q. Xullas, endi maydan qidiramiz. Mana bu tarafdan-a? Xo'p, mana oq. Qarang, bunday qilib bo'lsa chiqadi, ko'ryapsizmi? Juda oson kubik terish. Qarang, oq bormi biron joyda? Mana oq. Qarang. Buni chiqarsam bu oq qochib ketadi, to'g'ri? Buni sekin bu yerga burab qo'yaman-da, ana. Bu oq chiqdi. Ko'rdingizmi? Mana. Ana. Ko'rdingizmi? Istalgan tarafda plus qilib tashlash qiyin emas, просто fikrlash kerak. Menimcha salpal fikrlashni o'rgatdim deb o'ylayman. Formula shart emas. Fikrlab yechamiz. Fikrlab yechsangiz oson. Xo'p, qarang, yana boyagini aylantirib tashlaymiz. Oq chiqmadi. Bu tarafdan aylantirib tashlaymiz. Bitta chiqdi mana. Endi bu tarafdan aylantirib tashlaymiz. Chiqmadi. Endi bu tarafdan. Xullas, chiqmadi. Endi bu tarafdan. Bu tarafdan qarasak, oq bormi? Mana oq. Bitta tepa chiqib borib qo'ysak, oq chiqadi. Ko'rdingizmi? Endi yana qarayamiz, oq bormi? Mana oq yana. Bitta tepa qilib qo'ysak, bu ham chiqadi. Bitta qoldi. Buni mana bu. Mayti yashim o'tdi, ko'rdingizmi? Pastga tushirasiz keyingina. Ey, mana bunday, bunday aylantirasiz, mana qarang. Mana. Tirit. Ko'rdingizmi mana? To'rtta tomonda oq qilsangiz bo'ladi. Asosiy mana 4 ta oq bo'lsa, qo'ymayta oq bo'lsa bo'laveradi, farqi yo'q. Asosiysi shu 4 tani oq qilishingiz kerak. Mana qarang, shuncha holatni ko'rsatib berdim. Siz ham fikrlang, formulaga qaramang. Formulaga qarsangiz yuramaysiz, fikrlashni oshiring. Bunda chapga o'nga burib ko'ring, o'nga chapga burib ko'ring. Xullas, o'rganib olasiz. Juda oson. Mana 3 soatda o'rgandim bu narsani. Sal qiynaldim u. Keyin formula bilan o'rgandim, rostini aytganda. Keyin juda qiynalib ketdim. 3 soatda zo'rg'a bittani terdimda.
keyin o'zim mana formula yaratdim. Fikrlash qobiliyati degan formula mana juda oson. Mana bitta tomon ter bo'ldik, qarang mana. Plus qilib oldik asosiysiz. Mana mana shunaqa vazifa shu ekan, o'rta sariq topar ekansizda, to'rtta tomonni oq qilasiz. Shuni birinchi bosqichda bajarib oling, keyin qolgan darslarni chiqaraman. Bu juda oson. Mana omad tilayman. Tez o'rganasiz degan umiddaman. Asosiysi fikrlash qobiliyatini uyg'oting. Buni o'zi maqsad fikrlash buni yaratishdan, formula yodlash emas.